Boshlang'ich $3000 bilan mana shu Captiva 3imiz halol nasib savdoga berilayotgan ekan. Ukalar, kanalga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishingizdan chiqmasin. Chiroyli obzor qilib beramiz oylik to'lovlarni. Oxirida aytib o'tib ketaman. Akalar, ketdik. Yil 2013 akalar uchli motor, faralar yaxshi. Yil 2013 uchli motor, faralar yaxshi holati, balon holatlari ham juda ham yaxshi, faqat menimcha qishga borib bitta almashtirib olish kerak. Akalar, mashinamiz polniy shumka qilingan, paroklari bor, glansviy stoyka, shoxlari. Akalar, apshkalari yaxshi holatda, endi chexollari yomon emas mana akalar. Mana bu gazga nastiga endi ketmasak, ketkizib olish kerak. Poliklar yaxshi holatda, o'zini anaqa rollari 236 ming probekda akalar. Mashinamiz holati zo'r. Cho'tka yaxshi pultlari ham bor ekan, mejigal pultlari. CD nabagreeflargacha bor. Mashinamiz avtomat akalar, tepada lyuklarigacha bor. Akalar, shu Captiva mashinani mexanikasi bor deb eshitganman. Shu gap rostmi? Kim ko'rgan mana oramizda shuncha odam bor? Kim ko'rgan mana shu mexanikasini, Captivani? Ko'rgan bo'lsangiz, men ko'rganman deb yozib keting. Okayda. Mashinamizning orqasida bitta shu bagajlik kraskasi bor ekan, qolgan joylari, suylari but-butun. Mashina to'laqonli benzin yuradi. И plus 80 benzin ham qo'ysangiz ham bo'laveradi-da. Vobshe zo'r holatda akalar. Faqat Toshkent shahri, Toshkent yon bag'irlariga beraman dedilar. Xullas, kimga kerak bo'lsa, kelib bitta haydab ko'ring, imkon qadar yaxshi baraka qilsangiz bo'ladi, akalar. Xullas, boshlang'ich to'lov $3000 berasiz, oylik to'lov keladigan bo'lsa $500 dan 24 oyga qilib berishga berishyapti. Qimmat yoki arzonligini ham yozib keting, akalar. Xullas, tegirgan nomerlarni qoldirdim, aloqaga chiqinglar. Mana shunaqa zo'r Captiva qidirgan o'rtoqlarga bu videoni jo'natib qo'yishingizdan chiqmasin, akalar, joningiz sog' bo'lsin. O'zingizlarni ehtiyot qilasizlar.